28 aprel 2026 yil. Ushbu loyiha Andijon viloyati Baliq tumani Qumtepa MFY 15 gektar yer maydoni 389 sonli konturda Turon bank hamkorligida amalga oshirilmoqda. Ushbu yer maydonlariga 30 ta dehqon xo'jaliklari mavjud bo'lib, ekin turi pomidor. Ekinlarni yetishtirish 120 kun davom etadi. Ushbu yer maydonlaridan jami 525 tonna hosil yig'ib olish rejalashtirilgan. Loyiha qiymati 1,5 milliard. Har bitta dehqon xo'jaligining daromadi 87 millionga to'g'ri keladi. Ushbu yer maydonlariga lider tadbirkor etib, Turon yerlari MChJ biriktirilgan.